Hop, bo'ldi, men ketyapman mana. Почти yetib oldim. Tomas allaqachon missiya topib qo'ygandir. Nega пешком yuribman o'zim, mashina bor-ku. Yana asabbuzarlikka tayyormiz. Eshikni ochamiz. Salom, Tomas, men keldim. Ha, Alexandrodan qutuldikmi? U o'ldimi? Ha, ha, uni o'ldirdim. Ha, hop. Bo'ldi, hammasi yes. Kompyuterdan bizani missiyalarni, aniq narsalarimizni o'g'irlayotganini topdingmi? Ha, ha, o'zimizdan maxfiy faylga kirgan o'sha yerda. Yoki yo'qmi haliyam? Hop, radar signali qilib ko'rdim. Masjidda hozir 755-koordinatada Hop. 20 ta jonli. Redma. Cho'to o'sha g'alati ko'rinyapti, qaragin. Hop, игровой стул, игровой имя. Hop, S80. Hop. Bo'ldi, mana bunisi qiziq ekan. 775 93. Bo'pti, menga missiya o'shani o'ldirishmi hozir? Sen topibsan allaqachon. Nima menga aytmading? Ko'p gapirmasdan yaxshilab Ha, bu bo'pti, ular nima bitta bo'lsa ham kishi bo'pti, emas, men ko'p. ketdim. To'xta, avtomat olay. Hop. Senga maslahatim O'zimni Vektor Rova, vektorimni Vektor olaman. foydali Hop, или o'qidan. RPG bilan devorini buzasan. Olgin shularni. Balki uzoqdan ham, masofadan ham qoqish kerak bo'lib qolar. Binoga eshikdan kirish xavfli. Va hozir marjalarni tayyorlab olay. Bo'ldi, vektorni o'qladim. Remingtonda ham o'q bor. Qara, Alexandrovni o'ldirgan, bo'lmasa tag'in Hop, san cho'qib RPGda ketishmasin. o'q bor, pichoqni O'ldirdi, qo'yib. o'ldirgan Alexandrovni ukasini, tushundingmi? Bo'ldi. Ularni Bo'pti, bazasiga Tomas, ketasan, men har hozir holda. kelaman. Hop, 725 u vantlarda bo'lishi kerak. Koordinatalarni men yaxshi bilaman-u. Hop, tepaga ketdi. Hop, bo'ldi, mana men pastda tepadaman. Hop, bo'ldi, tepaga. Bu tanqat, ya, mana bu yerga burilardi. Mashinani baloni moslashmaga. Ye, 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 ye. Tomas, meni otishyapti, Tomas! Tomas! Qayoqda man endi? Tomas topib borish kerak. Oh, yetib keldim. Tomas, Tomas, menda yomon xabarlar bor. O'tga prosta kirish imkonsiz. Men mashinani yo'qotdim, hammasini yo'qotdim. Ishonasanmi, men killerga ham bosolmasdi unaqa. Hatto men eng zo'r oliy killer bo'lsam, killerlar boshlig'i bo'lsam ham negadir men eplolmadim. Mashinani yo'qotdim, u yerda mingtadan ham ko'p askarlar bor. Bazaga yetib bormasimdan oldin meni fateles qilib tashlashdi, tushunayapsanmi? Ha, shuni aytyapman-da, bizga puxta reja kerak. Puxtasidan kerak, puxtasidan. Hop, o'yla, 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 hozir topdim. To'xta, ularni hammasini agar men Remingtonda yorsam, yo'q, ularning joni 20 tadan. Hop, oddiy o'yinchinikidan ham ko'p. Nima qilsam bo'ladi, nima qilsam bo'lardi? Bo'pti, killermanmi? Killerman. Bitta uxlab turaman-da, bo'pti, men uyimga borib uxlab kelay. Missiyani ertaga bajaraman. Yaxshi yotib tur. Boyagi missiyani negadir oson bajaruvdim. Bu missiyani bo'lsa bajarish qiyin bo'lyapti. Hop. Bo'ldi. Rejamiz Remingtonda ularni yorish. Bo'pti, Tomas, menga omad tila, men ketdim. Faqat bu safar ikkita RPG o'qamay olaman. Chunki xudo biladi, balki ular Remingtonda yorishga to'g'ri kelib qolar. RPGni o'qlar tursin faqat, chunki RPGni o'qib bittada ketadi. Ular mana bu tog' orqasida bo'lishi kerak. Bo'lmasam daraxt ustiga chiqib turib Fatoyat qilaman ularni endi. Nimaga tushmayapti? Ya, endi нормально. Chiqamiz. Ketdik. Hop. Vaqtim kam qolyapti. Bularni teshamiz. Ichkari kirsa bo'ladi endi. Yo'q, menga hujumni boshlashdi. Qoch, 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 qoch. Bo'l. Oydat og'ridi. Ah, oyog'im qayirib oldim. Palakat, oyog'im. Qoch, qoch, qoch. Yugurolmayman, oyog'im og'rib ketyapti. Ah, bala. Bekin, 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 bekin. Ular qishloqqa yetgan osligi kerak. To'miz hayot xavf ostida qoladi. Aptechka, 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 aptechka. Bo'l, aptechka. Bo'l, oyog'im tuzal. Normalniy bo'ldi shekilli. Da, ozgina bo'lsa ham yaxshilandi. Endi men ichkariga kirib ketsam bo'ldi. Lekin anularchi RPGni o'qlab olish kerak. Bo'ldi, o'qladim. Soqchi. O'ldi. Demak, ikkita Remingtonning o'qida hammasi o'ladi. Yana bittasini o'ldirishga yetadi. O'qim bo'ldi. Hoppa, nima qilsam ekan? Sekin borib bittasini orqasidan pichoqlasam. Yo'q. Qoch, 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 qoch. Tomizga etuvdim, ha, buni soqchilar mingtadan ko'pdir. Ay, ay. Palakat. Yana. Yana. Nega killer o'laveradi, ha? Killer mana u. Ha, bo'ldi, uyimda spam bo'ldi qaytadan. Bular yomon asabga o'ynayapti bori. O'yinim sal qotyapti. Remingtonni o'qib bo'lsa, ikkita. Remingtonni qayta o'qlaymiz shekilli. Bo'ldi endi. Hammasidan qasos olaman. Оружие olaman yana kuchlirog'ida. To'mas, men yana yutqazib keldim hozir borib. San ogohlantiruvdim, men ehtiyot bo'ldi. Qara oyog'ingni nima bo'lganini. Bo'pti, qaytadan borasanmi yoki boshqasini jo'nataymi? Mayli, o'zing bor. O'qini olishimiz kerak. Hali o'qlanmagan ekan. O'qlaymiz. O'zi To'mas shuncha arjon qayerdan oldik? Qora bozordan. Ha, mayli. Lekin zo'r qilibdi qora bozordan olib. Orujlarni, hop. Tepada soqchilar. Urushgacha kelishibdi. Ular hammasini bitta joyda dabit qilib yuborish kerak. Uni temir eshigini buzolmaydi deb umid qilaman-da. Nima bo'lganda ham Alexandroni o'ldirishga ketaman. Ketdi u, Alexandroni o'ldirish kerak, yugur. Nima bo'lganda ham uni o'ldiraman-da. Ishqilib ichkarida soqchilar bo'lmasin. Ya yana ketdi. Yo'q, bunchasini men eplolmayman. Ular orqadan sekin imillab kelguncha men bitta tez tepaga chiqaman deb. Alexandro даже masjidda ham kon kovlash ishlarini boshlab yuboribdi. Xo'p, tezlashish kerak. Yana qayerdan otishyapti? Tepadanmi? Yo'q, bu yerda faqat avtomat ovozlari kelyapti. Ha, ana. Avtomat ovozining egasi ham chiqdi. Voy. Nima bilan jon chaqirgani ko'rinib ketadi. Ye, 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 ye. Bu seni ham Alexandroying ham endi. Hech qaysiga qarab o'tirmaganda primoy borib o'ldiraman. Bularni bazasi qani? To'g'risi menga aptechka dorilar va o'q dorilar kerak. Yana Birinchi o'ldimmi bo'lib. Beko? Bo'pti, men aptechka bilan Vektorga o'q o'qim. dorilarni. Qolmagan vektorimni. Vektor mana bu yerda turardi, manimcha vektorim yo'q. Oldim. Xo'p, yana Remingtonga o'qim bor hali. AKMga ham bor. RPGga yaxshigina ko'p o'q kerak. Endi nima ham bo'lardi, yana yutqizdim-da. Mana shu bo'sni o'ldirishim bilan bir oylik ta'til olaman. Bo'l, primoyga bazasiga chiqib ketaman ularni. Nima qiladi, nima qo'yadi, endi menga вообще qiziq emas. Tog'a o'rab olishibdi bu tarafga. Agar bu tarafdan o'tolmasam, bu tarafga aylanib o'taman. Galima mantilida yuribdi. Ofitser, tog'a, nima qilib yuribsiz? Anta bormaysizmi? Anta chichqoran pashnasi bor ekan-u. Nu mayli, ketdik. Mashinani topish kerak. Mashina bilan ancha osonroq edi, xiraroq edi. Xir edi to'g'rirog'i. Xo'p, mayli tepaga. Nima sezmadi. Ichkaridagilarni hammasini pichoqda hal qilsa bo'ladi. Aytgandek, menga aptechka dori beruvdi Tomas. Bo'ldi, mana. Aptechka dorini ichib oldim. Bitta bo'lsa soqchi turibdi. Vektorni qayta o'qlaymiz. Remingtonning o'qi bor. Bu ko'rmi? Mayli, ko'r bo'lgan emas. Ketdi. Sekin. Sekin orqasidan boramiz, lekin hozirgi. Voy, onasini. Ah, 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 o'ryapti, o'ryapti. Ah, qornim teshdi. Ay. Ah, oy, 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 qoch. Bir amalla sudralib bo'lsa ham qochish kerak. Ular bazasi mana minoraning tepasida, lekin ular bosib yotibdi. Mana bu atigi вообще jonim og'riyapti, bro. Qorni ichib ekanaman. Manimcha meni sezmayapti. Dada sezmayapti. Manimcha endi vaqt bo'ldi.